Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Küzning ilk küllerde nabattagi bir sohbetimizni inşallah canlı mülakatta başlap turibmiz. Bugünkü sohbet biraz kaynakraq bo'ladi. Sababi turli talotumlar ichida turib gapiryapmiz. Ya'ni hozir mavzular qaynagan payt. Musulmon jamiyatida xossatan Facebook ijtimoiy tarmoqlarida o'zlarini bir jamoa sifatida shakllantirishib, boshqa musulmonlarni ularga nisbatan muxolif gapirgan yoki ularning ishlarini xato degan odamlarni saroy mullasi, davlat odami, xoin deb nomlab va buning orqasidan musulmonlarni ikkiga bo'layotgan odamlar singari gaplarni qo'zg'ayotgan odamlarning eng liderlari, ya'ni parazit, troll, profillarning liderlaridan ba'zilarini ifsho qilish uchun bu jonli muloqotga chiqyapman. Sababi ulardan ko'p musulmon birodarlar zarar ko'ryapti. Hayotiy ma'noda, hayotiy mavzuda zarar ko'rishyapti. Ko'rishgan, bugungi kunda hatto O'zbekistonga kirib kela olmaydigan darajada O'zbekiston qonunchiligida qidiruv e'lon qilinib, chet ellarda muhojaratda juda og'ir ahvollarda yurgan musulmon birodarlarimiz bor. O'sha musulmon birodarlarimizga tuzoq qo'ygan profillar bor. Facebookda aynan shu ishlarni amalga oshirganlar bor. Shulardan bittasi Ummu Abdulaziz nomi bilan yurardi. Hozir Zamira Abduqodir qizimi deb nom bilan ochib oldi yangi profilni. Eski profilini o'chirib, ya'ni deactivate qilishlik jarayonlari bu bloggerlarimiz Musannif Adham, Ziyoviddin Rahim, Otabek Usmonov kabi birodarlarimizni qo'lga olinishi atrofida deaktivit qilgan. Facebookdagi o'zini avvalgi eng aktiv profilini deaktivit qilgan. Uni bahonasini aytayapti turli gaplar bilan. Lekin bu kampir o'ta makkor, o'ta parazit kampirlardan. Men uni qilgan ishlarini, yozuvlarini, gap so'zlarini dalillari menga yetib keldi. Men ularni o'sha mazlum bo'lgan birodarlardan oldim. Ya'ni u birodarlarni faoliyatlaridagi, dunyo qarashlaridagi, tushunchalaridagi fikrlariga qarshi bo'lsam-da, ba'zi fikrlariga qo'shilmasam-da, lekin ularning musulmon jamiyat insonlari ekanligini, chet mamlakatlarga chiqib, ba'zi bir muhitlarda o'zgacha fikrga ega bo'lib qolib, muxolif tushunchada bo'lsalarda, lekin ularning musulmon ekanlari e'tiboridan mana bunga o'xshagan, ya'ni Zamira Abduqodir qizi nomi bilan faoliyat olib yurgan o'ta parazit ya'ni odamlarning, ya'ni profillarning zararidan zarar ko'rganligi ogohlantirishimizga sabab bo'lyapti. Bilal Bilal degan profil g'ibat deyaptilar. G'ibat emas bu. Ochiq-oydin bizni kuzatishyapti ular. Zamira Abduqodir qizi kuzatib turibdi bizni. Uni o'ziga aytayapman va boshqa birodarlarni ogohlantiryapman. Bu profil dastlab bu O'zbekistonda yurgan paytida menga yozib berardi, domla fatvo so'rab berardi. Undog'idi, mundog'idi, gap so'zlaridan nimadir olishga harakat qilish. Haligi ilon yog'ini yalaganligi bilinib turadi. Meni o'zimdan shaxsan nimadir olishga harakat qilardi. Menda bir oladigan narsa yo'q. Ochiq oydim men, meni berkitadigan bir narsam yo'qki. Kimda o'qiganim, qatta yurganim, qaysi maktabda o'qiganim, qaysi madrasani bitirganim ma'lum, meni hech qanaqa berkitadigan narsam yo'q. O'sha paytlarda shunaqa qilib yurdi, keyin chetga chiqib ketgandan keyin chetda bu profil, ya'ni Zamira Abduqodir qizi profili u paytda Ummu Abdulaziz yoki Abdurahmonning buvisi profillari bilan turli xil nomlarni o'zgartirib yurdi. Buni Dilbar degan qizi bor.
Ulug'bek degan xo'jayini, erining nomi Ulug'bek. Uni bilishligim Ulug'bek menga telefon qilgan. Ya'ni messenjerdan telefon qilgan, u suhbatlarimizda bilganman ya'ni. U odam xotinini, ya'ni o'sha Zamira Abduqodir qizi nomi bilan faoliyat yuritayotgan kampirni izmidagi odam. Simirna desa ondan turadi, stroysa desa qadam boshib tikka stroysa turib beradigan odam. Çünkü gap so'zlaridan men yonida turib o'rgatib turibdi, menga gapiryapti. Turkiyada yurgan avvalroq Abu Zaynab nomi bilan profilda yurgan, o'zini oti Doniyor degan bola bor. Doniyor. Turkiyada yuribdi u bola, O'zbekistonda qidiruvda hozir. Menga bir qancha iltimos qildi, shu qidiruvdaman, borsam bo'larmikin? O'zbekistonga borsam qamab qo'ymasmikin dedi. Men endi bilmayman uni qanaqa nima ish qilgan, jinoyati qanaqa tushunmayman, bilmayman. Keyin shu gap so'z ochilgandan keyin Umma Abdulaziz meni qaynanam dedi. Va uning kirdikorlari to'g'risida menga bir qancha rasmlar, screenshotlar, yozuvlar, lichkasidagi yozuvlarni jo'natdi. Va bu voqealarda bu Umma Abdulazizni mana Abu Hattob profil topib ushlab ber deyapti. Ushlab beradigan odam emas, u sizlarni ushlab beradi. Abu Hattob birodarim, sizga mabodo lichkangizga yozib qolsa, bu din g'amidagi odam deb o'ylamang. Din g'amidagi odamga o'xshab ko'rinib, musulmonlarga zarar berish uchun ochilgan profillar, ya'ni quloqlar. U qaysi tomonga ishlayotganligi menga qorong'u. Ya'ni har bitta jamiyatning ichida qaysidir davlatning quloqlari bo'ladi-ku, o'shunaqa quloqlardan. Doniyorga qidiruvdagi yurgan bola. Doniyorga o'zini qizini nikohlagan. Dilbar degan qizi bor. Dilbar degan qizini Doniyorga nikohlagan Skype'da. Skype'da jonli muloqotga chiqishgan, u tomondan u, bu tomondan bu Dilbar, bular o'zaro bir-birlariga guvohlar o'sha oldilarida nikohlashgan, qancha mahr belgilashgan. Hozir adashmasam, nikohda Abdulloh Buxoriy bo'lgan. Abdulloh Buxoriy. Hammaga tanish u. Mirzo G'olib degan birodarimiz vafot topib ketdi. Uni fitnali mavzularning egalari, fitnali mavzularning boshidagi odamlar ekanligini o'sha paytda ham gapirganmiz, hozir ham gapiramiz, lekin bu ularni bizga birodar ekanligini man qilmaydi. Birodarimiz edi. Musulmon edi. Faqat fitnali mavzularda ko'p musulmonlarga zarari tegdi u bolalarni. Bu qizini bergan u Abu Zaynabga, Doniyorga. Bergandan keyin bular endi eri xotin, faqat bir-biri bilan ko'rishmaydi. Bittasi Perim qatta Rossiyada, bittasi Turkiyada. Eri xotin munosabatlari yaxshi gaplashib, yurishgan. Keyin u unga Abu Zaynabning birinchi ayoli Qur'ondan dars berishi boshlagan. Unga shogird ustozlik vazifalari, shunaqa narsalar bo'lgandan keyin ayolingizni rasmini jo'nating. Ikkita ayolingiz bor ekan, rasmini jo'nating. Xullas informatsiyalarni olishgan. O'zini ayoli Skype'da nikohlangan ayol. Keyin birdan hamma narsani olib bo'lgandan keyin Doniyorning kimligini bilib bo'lishgandan keyin Dilbar taloq so'rashni boshlagan. Talog'imni berasan degan. Bu gaplarimning hammasi Abu Zaynabdan tasdiq qilib olishingiz mumkin bo'lgan gaplar. Nima uchun aytayapman? Ehtiyot bo'ling, o'y musulmon birodarlarim. Mana Abu Hattob kim so'rayapti sandan deyapti. Mandan juda ko'p odam so'rayapti. Sizga kerak bo'lmasa, o'zingiz bilasiz. Musulmon birodarlarimizni ogohlantiryapman. Bu ogohlantirishim sababli menga zarar bo'lish ehtimoli ko'proq, chunki ochiq oydin aytayapman men. Boshqa odamlar, birodarlar, ko'zingizni ochinglar. Facebook tarmog'idagi xavfli profillar. Eng xavflilardan biri shu kampir. Zamira Abduqodir qizi hozir profili. U Dilbar taloq so'ragan Abu Zaynabdan. Abu Zaynab, nimaga taloq beraman? Sen kimisan? Men sen bilan hali faqat ijtimoiy tarmoqdagina
nikohlandik, sen bilan ko'rishganimiz yo'q, kel Turkiyaga degan chaqirgan. Yo'q, taloq berasiz, janjal, to'palang. Oxiri masalan kunduzi taloq so'ragan bo'lsa, kechasi soat 2 larda yozgan o'zini xotini. Yozsa yana o'sha er-xotinlik munosabatlari, men sizni sevaman, undog'idi, mundog'idi, taloq so'rattirayotgan adam degan, ya'ni namangancasiga o'zini onasini aytgan. Onam taloq so'rattirayapti degan. Men o'zi xohlamayman degan. Rolda bu. Endi shu mavzu ochilgandan keyin Abdulloh Buxoriyga iltimos qilgan Doniyor. Abdulloh Buxoriy bularni bir oraga to'plab nasihat qilgan o'sha Umma Abdulaziz hozirgi holatdagi Zamira Abduqodir qiziga. Allohdan qo'rqing. Xotin kishi eridan taloq so'rashligi uchun er ochiq oydin. Ochiq oydin gunoh kabiralarga qurilgan bo'lishi kerak degan o'zining fatvolari, masalalarini aytgan. Desa u Abdulloh Buxoriyni o'sha paytda o'ziga shayx qilib olganida bu odamlarni ko'zida. Unga ham aytganki, qo'pol qilib aytganda pashol degan unga ham. Men qizimni talog'ini olaman degan. Qizining talog'ini olgan, olgandan keyin bular gaplashib yurgan, bo'pti endi nikohlandi, ajrashdik, orada ba'zi bir ishlarimiz bo'ldi to'ppa-to'g'ri, lekin men qizimni degan Abu Solih vallohu alam nomlik Suriyadagi mujohidga berdim. Unga beryapman. Sallar Turkiyada o'tirib sallar, meni kuyovim Suriyada jihad qilyapti. Shunaqa gaplarni gapirishgan. Umumiy xulosa shu. Bu Zamira Abduqodir qizi nomi bilan O'zbekiston ichidagi musulmonlarni yomonlab tashqarida yurgan bechora muhojir birodarlarimizga tarafkash bo'lib ko'rinayotganligidan aldanmang. O birodarlarim, sizlarni ogohlantiryapman. Aniq, ochiq, oydin xoin odamlar. Orada Abu Zaynabga aytgan, ikkita xotiningizni rasmini jo'natib yuboring. Men bitta ko'ray ikkita xotiningizni rasmlarini degan bu Umma Abdulaziz. Abu Zaynab omonat, lekin hech kimga ko'rsatmang deb ikkita xotinni rasmini jo'natgan. Qaynanasiz qaynana munosabati bor, kuyov qaynana munosabati. Rasmni olgandan keyin Facebookga qo'ygan bu. Facebookga qo'yib mana bizni falonchilarimiz nima mavzuda qo'yganligi aniq esimda yo'q, lekin o'sha Abu Zaynabning ikkita xotinini Facebook tarmog'ida qo'yib, mana bu qochuvda yurgan odamning ikkita xotini tanib olinglar deb kimlargadir nam yo'q bergan, ishora qilgan. O'sha yili 2013-yil dedimi vallohu alam, Abu Zaynabning xotinlaridan bittasini qidiruvga e'lon qilingan O'zbekistonda. O'sha rasm qo'yilgandan keyin. Men sizga omonat dedim. Nimaga rasmni qo'yib yubordingiz? Desa, men omonat deb bilmaganman uni deb qo'yib yuborgan. Tashqarida yurgan birodarlarimizning o'rniga o'zimni qo'yib turib gapiryapman buni. Zarar ko'rgan musulmonlar. Musulmonlar zarar ko'rgan odamlardan ogohlantiryapman qolgan birodarlarimizni. Nima uchun kerak? Menga kerakman misol uchun. Men taniyman ularni kimligini. Nima uchun bu gapni gapiryapman? Menga hech qanaqangi issiq sovug'i yo'q. Men ularning asl basharalarini taniyman. Bilaman bular qanaqangi parazit insonlar ekanligini bilaman. Lekin soddalik qilib din g'amida ekan bular, mana tog'utga qarshi gapiryapti, saroy mullasiga qarshi gapiryapti degan tushunchalarni tarqatib o'zini vafodor, o'zini din g'amidagi odam qilib ko'rsatish oqibatida juda ko'p musulmonlarga zarar berish uchun poylab turgan kalamushlar bular. Ko'zingizni ochinglar, o birodarlarim. Troll akkauntlarning ham aksari shu faoliyat bilan ish yuritadi. Troll akkauntlarning ham aksari shu faoliyat bilan ish yuritishadi. Ko'zimizni ochaylik birodarlarim. Ehtiyot bo'laylik. Bularning qayerlarda kimlar bilan aloqasi borligini ko'p odam bilmaydi. Bular qo'yilgan qatqonlar, tuzoqlar. Qani kim aktiv? Kim din g'amida ko'proq? Kimning tashvishi bor? Bunaqa narsalarni topib olib,
odamlarga e'lon qilish, kimlargadir info tarqatish uchun o'tiradi bular. Yana bitta profil Fatima Siddiqiya degan. Ko'zingizlarni ochinglar. Erkaklarga yozadi u, yaxshi gapirib assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb yozadi. Ilinsangiz ketdingiz, ko'p narsangizdan mahrum qiladi. 16 yoshida boshidan o'tgan kechirgan narsalarining informatsiyalari bor. 18 yoshida Turkiyadagi bitta bolaga eriga tekkan. Hozir Qirg'izistonda kimgadir eriga tekkan. Hamma narsasini olib olgandan keyin ularga o'zidan taloq so'raydi. Ya'ni qochib chiqib ketadi ularning xonadonidan. Yaqinda bu nozik informatsiyalar, bu narsalarni bilishlik men uchun og'ir, ichimda ov yurishlik. Birodarlarim, sizlarning foydangiz uchun gapiryapman. Qarashlarim, fikrlarim, dunyo qarashlarim ixtilofli bo'lsa-da, ba'zi birodarlarimizga zarari tekkan qizlardan bular. Fatima Siddiqiyalar. Menga tashlashyapti, chunki ularning informatsiyalarini bilamanman. Ya'ni menga ularning yaqinidagi odamlar bu infolarni jo'natib, meni ogoh qilib qo'yishgan. Men falonchi qiz bilan ko'rishmoqchiman. Alloh uchun o'sha ayol bilan ko'rishmoqchiman deb Facebookda post qo'ydi. Fatima Siddiqiya. Yaxshi e'tibor bering, bu profildan ehtiyot bo'ling. O'sha qiz birodarimiz janob kabinaning ayoli bo'ladi. Boshqa profil bilan tanishmoqchi bo'lib ko'rishmoqchi bo'lgan, o'zini basharasi bilan borgan, ular bilan ko'rishgandan keyin 2 kun 3 kundan keyin ularni uyini bosishgan. Kimlar bosgan bilmayman, lekin bosishgan. Bu informatsiya tarqalmay qolib ketdi. Janob kaminada qolib ketdi ichida, lekin men bilaman bu informatsiyani. Fatima Siddiqiya ibn Fulon bilan juda oshqatiq. Ibn Fulon eshitchilarning enasi, enalaridan bittasi. Juda oshqatiq. Ya'ni ularning ichiga menda yozgan screenshotlari bor. Ushunaqa ishidi tariqatini, ya'ni xavorij tariqatining odamlari bilan men yaqinda Suriyada edim. Suriyaga borib, o'sha yerda yurgan edim, keyin Istanbulga qaytib keldim degan yozuvlari bor. Bir qancha yozuvlari bor. O'sha ishitchilar bilan gaplashgan. U qiz ishitchi emas, men ishitchilar bilan gaplashgan deganim IŞİD toifasining ichiga kirib, ularni ushlash uchun harakat qilayotgan qandaydir guruhning quloqlaridan biri. Bu gapni juda maxfiy aytadi ko'pchilik. Men oshkor aytib boryapman. Ko'zingizni oching birodarlar. O'zim haqimda meni xatolarim, nuqsonlarim, kamchiliklarim o'zimni quloqimdan oshib yotibdi. Men o'zimni tazkiya uchun hech bir joyda tazkiya qilmaganman. Xato nuqsonlarim boshimdan oshib yotdi. Lekin bilgan informatsiyamni bugun bor inson ertaga yo'q. Sizlarga ogohlantirib qo'yibman. Facebook tarmog'ida tog'ut, saroy mullalari piket qilish kerak, miting uyushtirishimiz kerak, flashmob qilishimiz kerak degan odamlarning 80-90 foizi ko'zingizni oching, ehtiyot bo'ladigan odamlar. Mirrahmatni live'ini ko'rdinglarmi? Live'da nima dedi? Kelinglar, flash mobga o'xshagan narsa qilamiz, o'zingizlarning nominglar bilan rasm bilan chiqinglar deb orada nima dedi? Menga troll profillar kelmasin. Aniq ism familiyalarni jo'natinglar deyapti. Ey birodarim, nimaga qurbon qilyapsiz o'zingizni? Sizning ism familiyangizni olib nima qiladi Mirrahmat? Rasmiyizni olib nima qiladi? Mirrahmatga nima keragi bor u sizni profillaringiz? Ha, u aliga imzo to'plashga kerak bo'ladi. To'g'ri. Yana boshqa narsalarga ham kerak bo'ladi. Ko'zingizni oching. Qurbon qilmang o'zingizni. Qamoqqa olingan birodarlarimiz, Musannif Adham, Ziyovuddin Rahim, Otabek Usmonov, kecha Mirazizni ham olishibdi. Bularni biz qonuniy jamiyatdamiz, qonuniy asosda ularni noqonuniy qamalishlariga eng qarshi odam manman. Qaytarib aytaman, hozir agar ish menga qolsa,
farazan deylik, menga ish qolmaydi. Farazan menga ish qolsa, agar bir kishi kelib, bularni qo'yib yuboraylikmi desa, meni gapim bilan qo'yib yuborish kerak bo'lsa, men jonimni tikib bo'lsam aytaman, qo'yib yuboringlar deyman. Men o'shaning tarafdoriman. Lekin voy birodarim, faqat shu 3-ta 4-ta birodarimizni himoyasi uchun boshqa musulmonlarning zarariga uchrashlarini olmay oldini olishimiz kerak. Biz qanday jamiyatda yashayapmiz? Kimlar bilan muomala qilyapmiz? Ko'zimizni ochishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eng og'ir kunlardan birida Hudaybiyada sulh tuzganlar. Hudaybiyada sulh tugab, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 10 ga yaqin band bilan mushriklar bilan shartnoma imzolaganlar. Shartnoma imzolanib bo'lgandan keyin Suhayl ibn Amirning o'g'li Jundab ibn Suhayl zanjirlarini sudrab, mushriklarni ichidan qochib Rasulullohning oldilariga keladi. Shunda shartnoma imzolangan. Shartnomaning bir bandida agar mushriklar tomonidan kimdir qochib kelib musulmonlarga qo'shilsa, uni qaytarib beradi musulmonlar. Lekin musulmonlarning ichidan kimdir mushriklar tomoniga qochib ketsa, mushriklar qaytarib bermaydi. Shartnomani qarang. Agar bugun shu shartnomani imzolasak, misol uchun shunga o'xshagan shartnomani o'rtaga qo'ysak, mana bu trollar o'zini ishitchiman deyotgan, o'zini qahramon ko'rsatayotganlar bizni yuzimizni yulardi. Yuladi hozir, hozir shu holatda bo'lsa shu kampirlar osmonga sakraydi. Nima uchun bunaqa shartnoma tuzasan? Nima adolat qani? Deydi. Buni Ibrohim Laqay birodarim taqqoslamayapman. Men tarixdan ba'zi ibratlarni va nimaga buni keltirayotganimni hozir aytaman. Shoshilmang. Boshqalarni ichida meni isqirt deb yozyapsiz, butga kelib turib, yuzingizni chiroyli ko'rsatib olmang. Sizni ham kimligingizni kuzatib turibman. Ibrohim Laqayga isnod keltirmang. Ibrohim Laqay mujohid birodarlarimizdan bo'lgan. Erkak bo'ling, ochiq-oydin gaplashing. Oldimga kelsangiz to'g'ri gapni gapiring. Orqadan turib olib isqirt deb yozyapsiz meni. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Jundab ibn Suhaylga aytadilarki, Suhayl Rumiyning o'g'li, shartnoma tuzgan odamni o'zini o'g'li. Buni qaytib berasizlar, mana shartnomaga amal qilamiz deganda olib ketaver deganlar. Ey Jundab, sabr qil deganlar. Nahotki degan Jundab. Men musulmon bo'lsam, sizlarni oldinglarga qachib qochib kelyapman. Yo'q, sabr qil deganlar. Biz shartnoma imzolab qo'ydik deganlar. Shu bilan Hazrat Umar ham hech chidamaganlar. Oldiga borib, Jundabni oldiga borib, qilichni, qinini ko'rsatib, Jundab o'zingni qutqar deganlar. Lekin olib ketishgan, yana qochib Jundab boshqa joyga borib, bu mushriklarning boshiga balo bo'ladigan alohida jamoat tuzganlar, bu musulmonlarning foydasiga ishlagan. Men yana qaytarib aytay, Musannif Adham, Ziyovuddin Rahim, Otabek Usmonov, yana Miraziz kabi birodarlarimizga gap menga qoladigan bo'lsa, ozod bo'lishlarining tarafdoriman. 100% tarafdoriman. Agar meni qo'limda bo'lsa, men ularni qo'yib yuborishlarini aytaman. Qonuniy asosda agar jinoyat qilinmagan bo'lsa, bunga hech qanaqangi men ularning ichkariga olib kirishligi tarafdori emasman. Bu Ummu Abdulaziz profilidagi hamma gapni meni bo'ynimga yuklashga harakat qilyapti. Men qamatganim shu men ularni. Buni imzosi mandaymish. Maqsad nima? Tashqaridagi odamlarning ishonchiga kirish. Ey tashqarida yurgan birodarlarim, ular aldayapti sizlarni. Ishonmanglar. Eri Ulug'bek sobiq xizmatni odami. Eski davrlarda xizmatda ishlagan odam. Ularda sobiq bo'lmaydi, ehtiyot bo'ling.
kızını Türkiye'deki kaçıvda yürüyen balaya verip, ondan informasyon obogandan keyin talog'ini olib, hozir kimga bergani aniqmas. Mısır'ga deydi, Mısır'da kimgadir berganmiz deydi, kuyovimiz undog'idi, mundog'idi deydi. Lekin yozuvlarida Suriyada jihad qilayotgan falonchiga, Abu Solihmidi, Abu Solihga qizimni beryapman, meni kuyovim Suriyada jihad qiladi degan yozuvlari turibdi, menda turibdi. Abu Zaynabni ustidan kulish uchun yozgan shu gaplarni. Daniya Abdullah profili kimligini hech kim bilmaydi. Arabga erga tekkanman deydi. Uni erkak xotinligi ham aniqmas lekin. Arabga erga tekkanman deydi. Jiddada yashayman deydi. Profilda birorta arabiy post yo'q. Doim provokatsiya qiladi. Janob Kaminani ipidan ignasigacha e'lon qilgan. Türkiye'deki mahsus hizmetlerine satış gerek, üşlep kamaş gerek bularını degen profiller. Şimdi Umar Alimov profilde ben tanımasakken ben tanısamam halde islamı yapmam. Profilde aktif 5000'e yakın patpisçi gibi bırakken menge açık hat yazgendek yazıptı. Siz canlı ifir kılıp davlatke düşman kılıp kursatif yapsız diyepti müsanniflerini. Birodarim tuhmat qilyapsiz. Men davlatga düşman degan fikrni gapirganim yo'q. Bunaqa gap og'zimdan chiqqani yo'q. Men ularning fitna boshilar ekanligi, fikriy ma'noda, fikriy tushunchalarda musannif Adham kabi birodarlarimiz fitnaning uyasi ekanliklarini hali bular qamalmasdan yoki biz bilan suhbatlashib yurgan paytlarda ham aytganman. Hozir ularning najoti uchun qutulishi uchun tezroq oilasining bag'riga qaytishi uchun qo'limdan nima ish kelsa qilaman. Agar qonunga xilof ish qilishmagan bo'lsa. Endi biz davlatchiligi bor, davlatda yashayapmiz. O'rmon qonunining ichida yashayotganimiz yo'q. Davlat mandan so'ramaydi, sizdan so'ramaydi. Biz nima qilishimiz kerak? Biz musulmon birodarlarimizga kamroq zarar tegish ehtimolini qo'lga olishimiz kerak. Ko'zimizni ochishimiz kerak, ey birodarim. Huda behudaga o'zingizni qurbon qilib yubormang. Ibrohim laqay aytayapti, birodarlar qamalganiga faqat siz xursand bo'ldingiz deb. Meni xursandligimni qayerdan chiqaryapsiz, Ibrohim laqay? Qayerdan chiqaryapsiz xursandligimni? Qolganlarni ogohlantirish uchun aytgan gapim xursandlikmi? 200'lisiz İbrahim Lakay. 200'liligini bittesi uşa başka profilde sizlemeysiz beni. Bütke kırıp sizleyapsiz. İkinciden Baba Murat Abdullah kolga çüşken peyti de Osman Haknazar. Muhammed Salih çıkıp durup Baba Murat Abdullah Osman Haknazar idi degen gapini sizge okşagen adamlar okladı. Demek ki Osman Haknazar desek onu öldürü varışmaydı degen düşünce bilen oklaştı. Doğru mu? Doğru. Bir ma'noda siyosi qarashda to'g'ri uni qilgan ishi. Ommaga oshkor qilsak deyapti, Usmon Haqnazarga hech kim tegmasin degan ma'noda. Endi men musannif adhamlar qamalsa, uning atrofidagi, uning ortidagi boshqa tarafkashlariga, "Voy, ehtiyot bo'llaring, ko'zingni ochlaring, fitnaga aralashmaring" desam xursand bo'lgan bo'lamanmi? Naqadar 200'lisizlar, nimaga boshqa odamga boshqa baho berib, meni gapimga boshqa baho beryapsizlar? Çünkü taassub var, mutaassiblik var. Mutaassiblik var. Ben aytayotgan gapim, Musannif Adham kabi o'sha rahim turdiga o'xshagan parazitlarni tarbiyalagan musannif adhamlarning fitnalarini avvaldan ogohlantirib kelaman. Bugun ham ogohlantiraman, ertaga ham ogohlantiraman. Lekin ularga noqonuniy jazo qo'llanishligiga eng qarshilardan bittasi menman. Yapım tushunarli bo'ldimi? Nimaga buni har tomonga o'rayapsizlar? Tortmang, o'zingiz xohlagan ma'noga tortmang. Ibrohim Laqay, xursandligimni o'zingizdan to'qib chiqarmang. Nimaga xursand bo'lar ekanman men? Nimaga bitta musulmon qamalsa xursand bo'ladimi? Eng qarshi odamlardan biri Abdulloh Buxoriy o'lganda xursand bo'lmaganman men. Eng qattiq achinganman men. Vafat uşanı vafat topken günü de Hazrat'ta aldı deydim. Ben Hazrat'ını yapıp da uşa dertini eşitken ben. Beçara
vafat tapıp gitti, doğru fitneli işlerge aralaşardı, deyken Müslüman idi, biraderimiz idi degenler. Uşa tabiyetteki adamız biz. Uşa işitni içide yürgen, havariç bulgen, Resulullah it degen adamlarge hem bir zarar yetse biz açınemiz. Oy birader, ketti şu kurban bub ketti ya, siyasatke kurban bub ketti ya de açınemiz biz. İbrahim Lakay, sizi çünçengizge çüş uçun ben o 85 bin narvanlı pastıge çüşüm kere. Kayarda yürüpsiz siz. Kanakası ki kursan bolamız biz. Kanakası ki kursan bolamız biz. Özünüzü çünçengiz eti yapsız. Siz kursan bolasız. Hiç kim ben etken yapını, yapırma geldiği için siz kellengizge sığdır alma yapsız. Yana kızık hadise, Müsennif Adhem'ni abketken küllerden keyin Facebook tarmağında 2 gün 3 gün mende imkaniyat bulmadı. Facebook'a kiriş, kirsemem unaqa live kiriş imkaniyatım, post koyuş imkaniyatım bu meyürgen payetleri. Mir Rahmet yana bitti 4'te 5'te ise şu kulak profiller, kulak. Anu live'çi, kani indi, bir gün oldu. Dip, mengen kub nam yoklar kilişti. Keyin ben özümü pozisyamı live kılıp ilan kıldım. İlan kılganımdan keyin endi nima deyapti? Birinci bulup live kılganı sotganiga dalolat deyapti. Polat Alemdar'ın kinosi bor u. Cinayetçi katil en birinci haber aladı degan. Versiya bor bu. Cinayet alamida. Cinayet alamida şunaqa versiya bor. Bir kişini bir kişi öldürüp ketse en birinci uşa öldürgen adam özü taziyaga keladi. Lazio aytadı bunu. O Polat bilan Polatga aytadı. Chaqirib kim o'ldirgan bo'lsa, o'sha keladi ta'ziyaga deydi. O'shani misol qilyapti mana kampirlar. Men birinchi bo'lib live qilganim shuman. Avval live qilmayapti deb janjal qilishdi. Live qilsam ana birinchi live qildi deyishyapti. Ko'ryapsizlarmi? Holatni ko'ryapsizlarmi? Bular shunaqa o'qitilgan quloqlar. Bular shunaqa paskash odamlar. Paskash odamlar. Live qilmasam nimaga live qilmayapti? Ko'rdinglarmi? Bu o'zi mana shunaqa xoyinda derdi. Live qilsam ko'rdinglarmi? Birinchi bo'lib live qildi, xoyinda deyshyapti. Nima qilsam bo'lar ekan men? Musa alayhissalomning qissalari bor edi. Ibrohim Laqay nima deyaptilar? İbrahim Laqay, ayrımlar sizge taşlengende siz tarafta turuyordum şekilli domla, cüde iki izlemeçe devarmayın deyiptiler. Ben tarafta turmayın, iltimas, hak tarafta turayım. Ben sizge muhtaç mesmen, sizge okşagen iki yüzliler menin tarafımda turuşligiden orkulamam. Siz iki yüzlisiz. Çünkü kurdum sizde, hadır sizde haklasayız taşayım ben sizde. Beni ıskırt deyip ularını sahifeste yazıyetkenler izi kurdum ben. İki yüzlüysiz siz. Siz şahs parasız. Şahs paras ikerliğinizi bütün menge minnet kılıyapsız. Min tarafımı omen. Kereymez siz taraf. Beni tarafımını oladigen adam kerekmez. Hakını tarafına olayın. Hak tarafta durayım. Musa aleyhisselam kavminin aldığı yürseler. Kavm aytib de Musa indi ha mutakabbirda şu adamlarını aldı da yürüttü daim. Oralarga kirib optilar keyin. Oralarda ortasında yürseler Musa juda qo'rqadi adamlarning ichida bikim olib yuradi. Orqada yürseler ha Musa o'zi ja shu dangasada adamlarni oldinga qo'yib qo'yib o'zi orqada yuradi. Deb shikoyat qildilar Musa alayhissalom. Alloh taologa Allah Teala aytdi ki Musa nima qilasan xafa bo'lib. Odamlar meni gapiradi-yu. Uchtaning bittasi deydi, o'g'li bor deydi, qizi bor deydi. Qo'ygin deb. Ya'ni Shofiy rahimahullohning gaplari bor. Odamlarning malomatidan omonda bo'laman degan odam ahmoq deganlar. Omonda bo'lishi hech imkoni yo'q. Shuning uchun gapiravering. Ibrohim Laqayga o'xshaganlar bizni muxolifimiz bo'lishligi bizga sharaf aslida. Life'dan keyin yozdim ıskırt deydi. Siz o'zingiz ıskırtsiz. Life'dan oldin yozasizmi, keyin yozasizmi? Ma'noni tushunib keyin gapiring.
Umumiy ma'no shu. Ibrohim laqay, siz borib damingizni oling. Men tarafimni olmang, hech qachon olmang tarafimni. Umumiy xulosa shu. Fatima Siddiqiya profili hozir arabcha qilib oldi. Ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar. Menga ham oktyabr 2016-yilning oktyabr oyida yozgan ekan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Domla yaxshimisiz, Namangandanmisiz deb yozgan ekan. Chustanman desam, ha, men ham Namangandanman deb menga gap otgan ekan xullas. Javob undan keyin davom etmaganligiga xullas ilinmaganman uni quroliga. Undan keyin nechta odamni boshiga yetdi bular. Ehtiyot bo'linglar. Umma Abdulaziz Hodir Zamira Abdulqodir qizi. Abdulqodirmidi? Ehtiyot bo'linglar. O'ta parazit profillar. O'zini O'zbekiston ichidagilarga qarshi ko'rsatadi, lekin qandaydir klanlarning quloqlari. O'sha noqonuniy harakatdagi klanlarning quloqlari deb bilaman men. Balki u davlat bulardan ancha baland tushunchadagi tuzum. Davlat uchun shaxslar muhim emas, davlat muhim. Asos davlatchilikda davlatning baqosi, shaxslarning baqosi emas. Shuning uchun biz davlatchilik ko'rayotgan millatmizmi? Davlatchilik ko'rayotgan millatda musulmon ummatimizning ko'proq tashvishini qilishimiz kerak. Alloh taolo musannif Adahamga najot bersin. Butun musulmonlarga, faqat bu to'rtta emas, butun musulmonlarga najot bersin. Lekin bu gapimizning davomini ham eshitib qo'ying. Fitna mavzularidan ehtiyot bo'laylik. Fitnachilarning bu fisqi fasodidan ehtiyot bo'laylik. O'sha Rahim Turdi Rahima Turdiyevnadan ham ehtiyot bo'laylik. U ham ochiq oydin qarmoq. Qarmoq tashab turib odamlarni kimligini, nima maqsadda Facebookda yurganligini e'lon qilishlik uchun turgan profillar. Ehtiyot bo'ling. Mirrahmatdan tamomiyli ehtiyot bo'ling. Ochiq oydin o'sha inson huquqlari himoyachisi deb nom oldimi? Bu degani xoyimman degani. Daliling bormi? Bor dalilim. Zayniddin Asqarov rahimahulloh birodarimiz edi, vafot topdi. Tohir yo'ldoshni Turkiyadagi matbuot kotibi edi. 99-yildagi terakt voqealarining real figuralaridan edi, ishtirokchilaridan edi. Ya'ni buni boshqaruvini bilgan, tushungan, tepasida turgan odamlardan edi. Bu Tohir yo'ldoshni Abdurahim Polatovni oldiga olib borgan, Muhammad Solihni oldiga olib borgan, Shayx ustozimiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning oldiga olib borgan Tohir yo'ldoshni Abdurahim Polatovni oldiga olib borgan. Abdurahim Polatovni oldiga olib borganda nima degan Abdurahim Polatov? Aytganki, men diniy davlat to'g'risidagi fikrlarni aytsam, millatchilik, milliy g'oyalarni oldinga surmasam, Amerika menga pul bermaydi degan. Eshting Zayniddin Asqarovning bu bayonotlarini. Inson huquqlari deb yurgan, muxolifatda yurgan odamlarning 80-90%iga yo Amerika, yo Angliya, yo boshqa qaysidir davlat pul beradi. Inson huquqlari himoyachilarining aksariga pul beriladi. Pul uchun ishlayotgan odamlarning xiyonatlari aniq oshkor. Avval Nobel haqidagi suhbatimda aytganman buni. Nobel beriladi ularga. Yaxshi xiyonat qilishsa, xiyonatni qoil qilib qo'ysa Nobel berishadi. Mirrahmat o'sha Nobel nomzodlaridan bittasi. Ochiq yozyapti o'zini inson huquqlari himoyachisiman deb. Xo'p, yana aytishimiz kerak bo'lgan mavzular, gaplar qoldimi? Savollarimiz bo'lsa beraylik. Va yana qaytadan ogohlantiraylik. Musulmon birodarlarimizni Alloh taolo najot bersin, lekin davlatchilik strukturasida biz davlat baqosi asos hisoblangan, qolganlari hammasi furoat deyilayotgan jamiyatda yashayapmiz. Shundoq ekan musulmon birodarlar, o'zimizni ehtiyot qilaylik. Har turli piket qilishimiz kerak, miting qilishimiz kerak. Undoq qilishimiz kerak, mundoq qilishimiz kerak degan gaplardan
Bu gapni gapirayotgan odamlardan ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'laylik. Xo'p, Salohiddin al-Muslim degan birodarimiz inson huquqlarini himoyachisi bo'lsa yomonmi? Yo, yomon degan gap chiqmaydi. İnsan huquqlarini himoyachisi degan qavramni to'g'ri anglab olish kerak. Amerika'da insan hukuklarını himoyasiga kiradi geylikni himoya qilish. Yevropada insan hukuklarını himoya qilishga kiradi transgenderlarni himoya qilish. Bu insan hukuklarını himoya qilyapman degan tushunchalarga kimdir pul berayotgan bo'lsa, xoyillar bo'ladi bular. Mana shuni aytmoqchiman. İnsan hukuklarını himoya qilish avvalo o'z huquqimizni bilish bilan bo'ladi. Biz hukukumuzu anglaylik, öz hukukumuz bilan hayot keçireylik. İnşallah başımızga musibet kelmesin, kelse sabır deyip oluşumuz gerek. Avvalo musibetini sormaslik gerek, emniyet, afiyet soruşumuz gerek. Musibet kelse sabır kılışımız gerek. Şikayetimizin Allah'a aytishimiz gerek. Hukuki yollardan özümüzün hakkımızın himoya kılışlığımız hiç qanday ayblik işmez. Yana qaytarib aytaman, qonuniy davlatda fikr uchun jinoyatchi bo'lmaydi. Qonuniy davlatda insonning fikri uchun jinoyatchi hisoblanmaydi. Farazan deylik, bir odam IŞİD tarafdori. IŞİD tarafdori bo'lish uning fikri u. Hali amaliyotga chiqqani yo'q. Amaliyotga chiqish uchun u fikrni kimgadir singdirishi va uni faoliyatga yo'naltirish kerak. Ana shunda bu jinoyatchiga tashabbus bilan jazolanadi. Lekin IŞİD'nin tarafdori bo'lish bu uning fikri haqqi. Men IŞİD'ga qarshi bo'lishlik mening fikrim bo'lgan edik. Tushunyapsizmi? Bu qonun juda nozik mavzu. Misrda Abdulloh Zufarni qamab qo'yishsa, tarafdorlari Abror Muxtor Ali qamatdi deyishdi. Qodir Zamira Abdulloh degani, Abduqodir qizi degani Musannif adahamlarını Abror Muxtor Ali qamatdi deyapti. Bir xil ssenariylar. Qiziqda mana ikki xil tushunchani qarang-da. Masalan, meni xoin deb gap tarqatdi. Rahim turdi. Va buni qo'llab-quvvatlab qoyil bos gazni degan Musannif adham edi. Shaxsimda bo'lgan voqeani aytayapman. Endi şu gap tarqaldi. Musannif Adhamni muxlislarini ichida bir ahmoq chiqib, Abror xoin ekan deb menga suiqas qilsa kim javob berardi? Buni hech kim o'ylab ko'radimi? Ularga mumkinmi bu narsalarni qilaverishlik? Ularni bu gaplardan to'xtatadigan hech kim yo'qmi? Bu fitnani oldini olish kerak degan odam, gapirgan odam xoin bo'ladimi? Anvar Qorakan nimaga pichoqlashdi? Abdulaziz Mansur Hafizahullohga nima uchun suiqas qilishdi? Nima uchun mana shunaqangi qoralov PR-lari, qoralov kampaniyalarini o'rtaga qo'ygan odamlardan ta'sirlanganlar qildi bu ishni? Ularga mumkinmi? Bu xato ish ekanligini aytish jinoyatmi? Xato-ku, nimaga bizni xuda behudaga xiyonatda ayblayapti? Nimaga Umar Alimov birodarim, nimaga tushunmasdan, bilmasdan tuhmat qilyapsiz? Meni yomon otliq qilib maydonga chiqarmoqchisiz. Men yaxshi otli bo'lish, yomon otli bo'lish maqsadidan ancha boshqa tomondagi odamman. Meni kim nima desa desin. Chunki Allohni sherigi bor degan odamlar, payg'ambarni jinni degan odamlar, sahobalarni ustidan qancha malomat qilgan odamlar sizni bizlarni bir tiyinga olmaydi. Bil aks, biz sharaf tuyg'usi bilan buni qabul qilamiz. Gapiraversin odamlar. Lekin bizning maqsadimiz haq, to'g'ri, yo'limiz to'g'ri bo'lish kerak. O'shanda inshaalloh najot topamiz. Dunyo bir onlik, u ham shu hozirgi zamonlik bo'ldi. Hozir gapingizga javob bering. Umar Alimov, nimaga aytmagan gapimni gapirib tarqatyapsiz? Nimaga tuhmat qilyapsiz? Sahifangizda o'sha xoyillar yuribdi, ko'zingizni oching. Sizni qoyil, sizga o'xshagan shijoatligini ko'rmadim deb yozayotgan odamlar sizga gaz beryapti. Voy aqlingizni ishlating siz. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning tilloga teng gaplari bor. Men birovni aldaydigan darajada pastkash emasman, birovdan aldanadigan darajada ahmoq emasman deganlar.
aldashyapti sizni, gaz berishyapti, bos gazni deyapti. Qonuniy huquq, fikrlaringizni erkinliklari hech muammo yo'q. Meni ham erkin fikrlarim bor. Meni ham ta'lim islohotlarida, ijtimoiy hayot ma'nolarida erkin fikrlarim bor. Men ham aytishga haqqim bor. Lekin buni provokativ usulda odamlarga bu fikrni radikal tushuncha bilan singdirib, ularni oyoqqa turg'izish haqida fitnalarni qo'zg'ashga 100% qarshiman bo'lib. Meni qarshiligimga siz qarshi bo'lsangiz, nimaga menga provokatsiya qilishga haq topyapsiz o'zingizda? Nimaga? Bu narsalarni o'ylab qo'yishimiz kerak birodarlarim. Bu yig'lab siqtab profilda qo'yib turib, kechasi bilan uyqum kelmayapti birodarlarim, undomundo deganlar butun din tashvishdagi odamlar deb o'ylamang. Ko'zingizni oching. O'shaning uchun men bu narsalarni ogohlantirish uchun suhbatda aytyapman. Abdulmalik Hamdamov birodarimiz, foyda bo'lsin shu suhbatdan, maslahat bering, hozir nima qilish kerak musulmon qatlami deyaptilar. Meni tushuncham, avvalan bu gapni gapirdim. Boshiga musibat tushgan birodarlarimiz haqqiga duo qilishimiz kerak. Kechqurungi uyqungizni biroz harom qilib, tahajjudda turib duo qilishimiz kerak. Alloh taolo ularga najot bersin. Qonuniy asosda kimning qo'lida, qonuniy asosda, masalan, advokatlar bo'lishi mumkin. Yordam berish kerak. Bularga shu advokat ma'nosida men qonuniy asosda yordam beraman degan odamlar, u ma'noda yordam berish kerak. Lekin aytgan gapi o'ziga, atrofiga, oilasiga, mahallasiga, jamiyatiga zarar berishi mumkin bo'lgan odamlar jim turish kerak. Jim turish kerak, bu fitna bu. Fitna bu. Rasmingizni, familiya, imi, ochistvangizni so'rayotgan mirrahmatlarga tuzoqqa tushmang. Nima qilasiz hamma narsangizni berib? Odamlarning hissiyotlaridan foydalanib, ulardan informatsiya olinadi. Bitta misol, bunga o'xshash o'xshamasligini bilmadim, lekin xiyonatga misol bo'ladi. Turkiyada Harun Yahyo nomi bilan mashhur bo'lgan Adnan Oktar degan bir sharlatan bor edi. Uni hozir olishdi Turkiyada. Shuni Oktar Babuna degan shogirdi bor. Oktar Babuna. Harun Yahyo 99-yilda qamoqqa olinganda onasi bu jinni bu, jinnilik to'g'risida spravkasi bor deb olib kelganda uni jinnixonaga olishgan. Jinnixonada Oktar Babuna degan praktikan yigit Harun Yahyoga doktorlik qilgan. O'sha paytda Germaniyada o'qigan Oktar Babuna. Oktar Babunani oilasi juda katta professorlar ginekologiya sohasimi, qaysidir soha bo'yicha juda katta obro'li puldor odamlar. Javod Babuna dadasi. Oktar Babunaning dadasi Javod Babuna. Keyinchalik ma'lum bo'ldi, bular sabotajchilardan. Sabotaj deb yahudiy ko'rinimli, musulmon ko'rinimlik yahudiylar jamoasi bor. Ko'rinishda musulmon ko'rinadi, asli yahudiylar. Shunaqalardanligi ma'lum bo'ldi. Shu Adnan Oktarni Oktar Babuna jinnixonada praktikan yigit davolaydi. Va shu davolash asnosida Harun Yahyo proyektini chizishadi bular. Oktar Babunaning dadasi Javod Babuna yahudiylar bilan aloqasi bor. Bularga alohida tashkilot qurib berishadi. O'sha Harun Yahyo nomi bilan yozilgan kitoblarning 100% mana shu Oktar Babunaning finansi bilan bo'lgan. Keyin nima bo'ldi? Oktar Babuna Germaniyaga borib, Germaniyada e'lon qildi. Men dedi, qon rakiga uchradim, oqqon degan kasal bor. O'shaning uchun menga qon kerak. Turkiya millatidan qon ihsoni, ya'ni xayriya kampaniyasini amalga oshirdi. Bu xayriya kampaniyalari Turkiyadagi jonli muloqotchi televizion kampaniyalar tomonidan uyushtirildi. Bu eng mashhur artistlar jalb qilindi. Xulyo Avshar kabi. Xulyo Avsharni biladi ko'pchilik. Xulyo Avsharlar chiqib, bizni turk millatdoshimiz qonga muhtoj ekan, qon beringlar. 160 ming qon to'plandi.
bitta odamga 160 ming odamning qoni to'plandi. Turk millatining qoni. Keyin nima bo'ldi? 140 ming qon yo'qoldi. Qatga ketganini hech kim bilmaydi. Qimmat narsa juda ham. Odamlar navbat turib televideniyalarda reklama qilishib, biz bir birodarimizni qutqarib qolishimiz kerak deb 160 ming odam qonini berdi. Hozir surishtirib ketyapti, hozir nima bilan tugagan bilmayman. Meni taxminlarim qonni olib borib Amerikaga berishgan. Amerika qon tahlillarini o'rganib, Türk millatining DNKsini chiqaradi. Türk millatining qonidan unga qanaqangi dorilar ishlab chiqarsa bo'ladi. Bu millatga nimalarni bersak qonga qanaqa ta'sir qiladi? Mana xiyonatning dodalari. Nimadan foydalanishdi? Hissiyotdan foydalanishdi. Kasal bo'lib qopti O'ktar bobuna, bizni birodarimiz, millatdoshimiz, qani kim savob uchun ish qiladi?dan foydalanishdi. Mana shunaqa paytda aktiv bo'lgan odamlardan ehtiyot bo'ling. Bir ikkita, uchta birodarimiz qamalib qolsa, hissiyotdan foydalanib odamlarni elakning ustiga chaqirishyapti. Ertaga elagini ko'targanda ancha-muncha odamning boshiga balo keladi. Shundan ogohlantirib baloda qolyapmiz. Bizga e'tibori yo'q. Masalan, menga shaxsan e'tibori yo'q odamlarning bu gapirayotgan gaplari. Men nima maqsadda gapirayotganimni bilyapman, aqlim joyida bo'lgan odamman. Menga o'zi qadimdan ishitchilar qarshi edi, hozir do'st bo'lib qolgan joyi yo'q ularni. Hozir maza qilishdi ular. Ana xato qildik-ku, ko'rdinglarmi? Xoin ekan. Ana qamalganiga xursand bo'ldi, deyapti Ibrohim laqayga o'xshaganlar. Qo'shtirno ichidagi laqaylar. Meni dardim musulmon birodarlarim, meni dardim ummatimiz, meni dardim millatim. Ko'zingizni oching, kim dushman bilib oling. Zamira Abduqodir qizi g'irt provokatsion faoliyat bilan vazifalangan odam. Xiyonati o'rtada. Abu Zaynab bilan bog'laning. Menimcha profili yo'q. Uni juda qattiq mazasini qochirishdi, chunki qochuvda yurgan odam. Turkiyadan hattoki ushlab, politsiya qo'liga ushlab beramiz degan Daniya Abdullohlar. Boshiga tushgan zarar ko'rgan odamlar bor, u musulmon birodarlarim. O'sha zararga siz tushmang deb tashvish qilyapman men. Hozir qiladigan ishimiz shu. Birodarlarimizning haqqiga duo qilamiz. Tez kunlarda xushxabar bo'lishligini orzusi umididamiz. Yana qaytarib aytaman, mendan so'rasa kimdir? Hech kim so'ramaydi farazan. Meni pozitsiyam shu. Qo'yib yuborishlik tarafdoriman. Agar fikr bilan olib kirishgan bo'lsa, fikrga hech qachon jinoyat yo'q. Qayta aytaman, qotillik fikri bor odamni ham jinoyatchi deb bo'lmaydi. U amaliyotga oshmasa. Qotillik fikrini amaliyotga oshirsa, qotillikni eplay olmasa ham, qotillikka tashabbus bilan jinoyatlanadi. Lekin qotillik fikri bor odam jinoyatchi hisoblanmaydi. Hamma odamda qotillik fikri bo'lishi mumkin, yashirin. Hatto shunaqa jinoyat kodekslarida shunaqangi klassifikatsiyalar bor. Bir odamni o'ldirsa qotillik, unga faloncha 10 yildan falonchagacha jinoyat jazo beriladi. Lekin bir odam xiyonatni, masalan, ayolini xiyonatini ushlab olib, xiyonat tepasida o'ldirsa, buni qotillikni boshqa klassifikatsiyasi bilan o'lchanadi. Chunki u hissiyot holatida o'zida bo'lmasdan turib o'ldirib qo'ygan deyiladi. Unga ko'p berilmaydi. Birinchi amnistiyada chiqib ketadi shu odamlar. Men kimgadir yana yo'l topib berayotgan bo'lmayin. Qonunning men ba'zi nozik tomonlarini aytayapman. Shuning uchun hissiyot maydoni, hissiyot muhitida ehtiyot bo'lishimiz kerak. Eng ma'qul fikr ulamolarimizga ergashishimiz kerak. Peshvolarimizga ergashishimiz kerak. Endi ro'mol haqida, hijob haqida so'rashyapti. Xuddi men hijob haqida bir noto'g'ri gap gapirsam-da, uni bayroq qilib ko'tarib hammaga osmonga ko'tarishsa, mendan u gapni ola olmaysizlar. Hijob, satr, Qur'oni Karim, hadisi sharif, ulamoi ijmosi bilan sobit farz. Bo'lsa u o'zi mendan u gap chiqmaydi. İnşallah Rabbil Alemin. Mabodo shunaqa gap chiqib ketsa,
o'sha paytda aytinglarki, Abrorning tomi ketibdi deyinglar. Men o'shanda roziman. Meni tomim ketib, jinni bo'lib qolib, qanaqadir o'zimda bo'lmay qolsam aytib yuborishim mumkin. U meni ixtiyorim bilan aytilgan gap bo'lmaydi. Hozirdan ogohlantirib qo'yay. U gap mendan chiqmaydi. Shuni yaxshi bilib qo'yinglar. Xo'p. Murodir Lutfullayev gapirdim. O'zbek musulmonlarni himoya qilish musulmonlarning vazifasimi? Albatta, himoya qilaman deb ularga zarar yetkazib qo'yish musulmonlarning vazifasi emas, lekin o'zbek. Haliga o'zbekda bir maqol bor. O'zbek bo'lgani uchun o'zbek maqolini aytay sizga. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarmaslik kerak. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarmaslik kerak. Mantiqiy asosda nimadir chiqarishga urinmang. Musulmonlarni himoya qilish, musulmonlarni himoya qilish albatta bizning vazifamiz. Lekin himoya qilyapman deb mana yana bitta birodarimizni boshiga ish keldi. Shundan ogohlantiryapman. Oy birodar, ko'zingizni oching, nima keragi bor? Zarar yetkazyapsiz. Jim turing demoqchiman. Jim turing. Inshaalloh yaxshilik bo'ladi, xudo xolosa. Ahmad ibn Hanbal 7 karra 9 nechi debdilar? O'sha o'zi ma'lum, shular maktabda o'qimaganligi, borib maktabdan o'rganing uni. 1-sinf sinfdan o'rgatishadi. Karra 1-sinf sinfdan o'rgatarmidi yoki 4-danmidi? 2-dan o'rgatadi. 2-sinf sinfga boring. Ahmad ibn Hanbal. Maktabda o'qimaganingiz ma'lum. Zokir Sharipov birodarimiz, piket bilan mitingni tenglashtirmang deyaptilar. Tenglashtirdimmi men? Piket miting. Tenglashtirmadim shekilli. Alohida gapirdim-ku. Allayor O'rinbayev. Biz Allayormi? Geylar kasallik-ku, yuqumli kelajak uchun unaqa viruslar yo'qotish kerak deyaptilar. Geylik kasallik emas, axloqiy buzuqlik bu. Bu haqida men bir suhbat qilganman. Geylar asosan o'zini kasallik bu degan bahona bilan oqlashga urinadi. U kasallik emas. Irsiy kasallik emas, bu axloqiy buzuqlik muhitida yuzaga chiqadigan ma'naviy jinoyat. U buni kasallik deb gapirmasligimiz kerak. Dado nado haqorat qilyaptilar. Haqorat qilsalar profil troll-ku, kimligi ma'lum emas. Mana shular quloqlar. Mana shunaqangi provokativ haqoratlar bilan bizga kim qarshi bo'larkin qarab turadi va screenshot oladi. Yozayotgan gaplaringizga juda ehtiyot bo'ling. Bularga kuchli reaksiya bildirmang. Dado nadolar aniq quloq puloqlar bular. Dado nado quloq puloq. Mana shunaqa odamlar ya'ni. Ehtiyot bo'laverasizlar. Troll profillardan hammasidan ehtiyot bo'lavering. Ular maqsadli xizmatdagi odamlar. Kimga xizmat qilayotganligini bilmaymiz, lekin musulmonlarga masligi aniq. Osiyo Rahim, Sirojiddin Muhammad savolingizni bering deyapti. Sirojiddin Muhammadning aqli sal rivojlanmay qolgan bola,
u bolani ham gapiga e'tibor bermanglar. Bular nima deyiladi bularni? Laylakni yurishini qilaman deb chumchuqning choti yirilibdi degan maqol bor o'zbeklarda. Bular chumchuqlar, laylak yurish qilmoqchi bo'lishadi. Sirojiddin Muhammad bu aniq meni kuzatishimga ko'ra aqli zaifroq odam shuni. Din dardidek ko'rsatadi o'zini, lekin qadam tashlash, chumchuqni qadam tashlash. Shu yozganida bir paytlar, domla madrasalar ochilsa biz Qur'on yodlasak deb. Qur'on madrasalari, Qur'on ta'limlari ochildi, menimcha birortasiga topshirgani yo'q bu bola. Gapirsa bo'ldi, gapirib qo'ysa bo'ldi. Ha, chotki gapirdimmi, qalay? Atrofiga qarab qo'yadi. Biz mana shunaqada dinni g'amidagi odammiz deb. Gaplashib ko'rsang, oila ham o'rtacha bo'ladi, o'zi ham hayotida bir yutuq topmagan odam bo'ladi. Qur'on 2 oyat Qur'on o'qib ber desangiz, 98 ta xato qiladi. Sirojiddin Muhammad degan bolalarni ham ja erkalab yormanglar. Bularni ham musannif Adham tarbiyalagan, shunaqa qilib. Yana qaytib aytaman, musannif Adhamga bu gaplarim ko'pchilik o'ylayaptiki, bu gaplarim davlat strukturalarida hujjatga o'tarmish. Ya farosatingdan o'rgilaysanlarmi, shu gapni gapirayotganlarni ya'ni. Fikriy tushunchalarimiz turli xilligini doim aytib kelganman, hozir ham aytaman. Lekin ularga najot berishini Alloh taolodan so'rayman. Ahmad Solih, domla aqidani to'g'rilaylik. Bo'pti, to'g'rilang. Tezlik bilan to'g'rilang lekin. Aqidangiz buzuq bo'lsa, buzuq aqidada davom etish xavfli. Hatto aqidada shak ham to'g'ri emas. Ba'zi narsalarga shak qilyapgan bo'lsangiz, Ahmad Solih birodarim, u shakda turaverishlik kufrga olib boradi. Darrov uni ahli ilmdan borib isloh qilib olish kerak. Dado nado, o'tirib olib nima deb valdirayapsiz? Quloq puloq deb valdirayapman. Dado nado, quloq puloq deyapman. Eshitmagan bo'lsa, eshitib oling. Azizbek Amanov, domla siyosatni qo'ying, dindan gapiring. Kitoblarda siyosatga qarshi gap gapirish mumkin yo mumkin emas. Ligini yoki sabr qilishlik va hokazo mazhabimiz debdilar. Nimani gapiryapmiz hozir biz? Murod Botirov, bir inson tuhmatga qolib, huquqiy yordamga muhtoj bo'lsa, inson huquqlari tashkilotlariga ko'mak so'rab murojaat qilsa, tabiiyki u jabrdiydiga yordam ko'rsatish uchun moddiyat jihatdan pul kerak axir. Siz bo'lsa pul olsa xoin deb atayapsiz. Bu ishingiz to'g'rimi? Yo, men uni aytmayapman, birodar, boshqatdan tushuning. Inson huquqlarini himoya qilish tashkilotlari moliyalashtiriladi. Yevropa jamiyatlarida, Amerikaga o'xshagan davlatlarda moliyalashtiriladi. O'sha moliyalashtirayotganlar shu jamiyatlarga a'zo odamlarning xiyonatiga xizmat qilib qolishligini kafolatlaydi. Ya'ni nima demoqchiman? Ular xiyonat qilmaydi deb bo'lmaydi. Chunki islom dushmanlaridan pul olishyapti. Lekin siz inson huquqlarini himoya qilish uchun bir tashkilotga pul bersangiz, o'zingizni himoya uchun, bu xiyonat yo'q, o'zingizni himoya qildiryapsiz. O'sha joyda ham, o'sha tashkilotlarda ham haqiqiy kadrlar bor. U kadrlarni yo'naltirib, to'g'ri ma'noda pul berib, o'zingiz pul berib ishlasangiz, u xiyonat emas u. O'sha tashkilotlarni moliyalashtiradiganlar agar chet davlat odamlari bo'lsa, masalan Soros bo'lsa yoki Rockefeller bo'lsa, Rothschild oilasi bo'lsa, ko'zingizni kattaroq oching. Xavfli yo'nalish bo'ladi. O'sha piket mitingga o'xshagan narsalarni o'shalar moliyalashtiradi. O'sha tomondan moliyalashtiriladi. Bulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak.
Asomiddin Sh, soliq imtiyozlari maqsadida hayot sug'urtasidan foydalanish mumkinmi debdilar. Bizning shariatda sug'urta, hayot sug'urtasi degan tushuncha yo'q. Bu narsalar joiz emas. Hop. Yana bir narsaga ishora qilib ketay. Profillarimizda o'sha troll profillar, Dado Nadoga o'xshagan, Ali Ali qilib olgan ba'zi profillar og'zidan kelgancha haqorat qiladi, bizni haqorat qiladi va ularga qarshi bizni tarafimizni olamiz deb ba'zi profillar, ular ham troll bo'ladi, ularni haqorat qiladi. O'sha bitta maslahat, ya'ni murojaat, ya'ni mana masalan tarafimni olish kerak degan tushunchadagi odammasman. Hech kim meni tarafimni olmasin. Hech kim. Shart emas bu. Haqning tarafida turaylik. Meni tarafimni olishlik ma'nosida haqorat qilayotgan odamlarga mening aloqam yo'q. Men ularga qarshiman. Hatto Qur'oni Karimda shunday oyat bor. Mushriklarning butlarini so'kmanglar, ular fayasubullaha adwan bighayri ilm deydi Alloh taolo. Ular Allohni so'kadilar johillik qilib. Shuning uchun haqorat bu yechim emas. Haqorat argument yo'q odamlarda bo'ladi. Kerak emas haqorat. Haqorat qilmanglar birodarlarimiz. Agar bizni hurmat qilsanglar, agar biz uchun turib beraman deydigan birodarlar o'zlari shunaqa da'voda bo'lsalar, haqorat qilmanglar iltimos. Duo qilinglar, bu haqoratchilarning o'zini sahifasi ma'lum bo'lib turaversin, ular haqorat qilaversin. Ularga bizni gapimiz, to'g'ri gapimizni ham olmaydi ular, qattiq gapimizni ham olmaydi, haqorat qilsa qilaversin. Lekin bizni birodarlarimiz haqorat qilmanglar iltimos. Xo'p, Zafar Mavlon degan birodarimiz bir narsa. Abror aka, men Mir Rahmatni ko'p tanqid qiladigan yaqinlaridan biri sifatida uni biror toifaga yoki biron shaxslarning topshirig'i bilan ishlamasligini aniq aytaman. Agar taraflar shaxsiyatchilikdan voz kechilsa, boshqa xullas bu gapni gapiryaptilar. Men ham Mir Rahmatni kimmidir zakazi bilan, kimmidir gapi bilan xizmat qilishligiga uncha ishonmayman, chunki unaqa saviyadagi odam emas u. Tushunchasi, dunyoqarashi 3-4 sinfdan keyin to'xtagan bolalarniki. Shunaqa bola, hali ham kegin deb yozib yuribdi, keyinni. Bu bunaqalar yo'naltiriladi. Bular jinoyat, ya'ni qo'shtirnoq ichida jinoyat deyay.
qilinadigan ishlardagi provokatorlik qutuchalari shular orqali qilinadi. Ba'zi yo'nalishlar zakaz bilan, ba'zi gaplar o'zlariga qo'yib berish bilan bo'ladi. Qani gapir desa bo'ldi, bular bilishadi. Mirrahmatni nima gapirishligini oldindan bilaman masalan. Bir narsani yozib turib, Mirrahmat hozir shunaqa yozadi deb oldindan qo'yib turib sizga teppa-teng ko'rsatib beraman. Shunaqa holatlar bo'lgan. Mana qarab turing, hozir men mana narsani yozaman. Mirrahmat mana bu narsalarni yozadi deb haligi yozganimni tashab turib yozganlarini ko'rsatganman yonimdagi odamlarga. Shunaqa yo'naltirsa bo'ladigan saviyadagi odamlar. Ular sichqon. Bitta karobkani qo'yib olishgan ustiga o'zlari xohlagan tomonga yursa karobkani yurg'izishadi. Ular xohlagan yo'lga yurmasa karobkani qimillamay ushlab turishadi. Kallasini uradi, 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 yana bular xohlagan yo'lga yursa karobka yuradi. Bir rahmatlar sichqon. Men shuni aytmoqchiman. Unga ishonmanglar. U xolis aytayotgandir, odamlarga rasmiylarni jo'natinglar, asl ismingizni jo'natinglar, e'lon qilaman, imzo qilaman deganda xolis bo'lishi mumkin. Lekin bu xiyonatni bir jumlasi undan foydalanishadi. U tomonlarini ogohlantiryapman, birodarim. Xullas bir soatdan o'tdi suhbatimiz, savol-javoblarimiz ham deyarli bir xil bo'lib qoldi. Ro'mol tushunchasini aytdim, hijob farz, satr avrat farz, Alloh subhanahu va taolo buyurgan, balog'atga yetgan qizlarimiz, ayollarimiz hijob o'rashlari farz. Xo'p, imtihonlar, sinovlar, musibatlar islom ummatining taqdiridagi bor narsalar, Alloh taolo ulardan omonda saqlasin. Mabodo musibat kelsa sabr bersin. Musibatga uchragan birodarlarimizga Alloh subhanahu va taolo najot bersin. Bu musibatga ko'z ko'ra-ko'ra ketishlikdan Alloh taolo aslasin. Ahli ilmlarimizga, peshvolarimizga, musulmon yo'lboshchilarimizga bu ma'noda ergashib musibatlarni kamaytirishlikka imkon qadar harakat qilib borishda Alloh taolo bizlarga yordamchi bo'lsin. Yurtimizni islohotlari bilan birga adolat bilan ziynatlasin. Mamlakatning, davlatning baqosi adolatga bog'liq. Alloh taolo haqiqiy adolatni davlatlarning baqosi uchun sabab qilib qo'ygan. Inshaalloh bu birodarlarimiz chiqsa, ularni ko'rib ko'zimiz quvonsa va undan keyingi hayotlarida bu birodarlarimiz yana fitnalarga aralashmasa, qandaydir tashkilotlarning bizni ichimizda yurgan ixtiloflariga pul tikishlarini bular tekinga qilib berishmasa, o'sha bizni orzuyimiz. Ularga muhabbat qo'yayotgan birodarlarimiz muhabbatlarimizni haqqa qo'yishlikka, u birodarlarimizni najot topishligi uchun qo'limizdan kelgancha duoda bo'lishligimizga Alloh taolo tavfiq bersin. Zamira Abduqodir qizi profilida yurgan quloq xoyindan ehtiyot bo'linglar. Fatima Siddiqiya degani bor. Bu judiq ashaddiylaridan. Shunaqa informatsiyalar bor. Bu joyda aytish bilan odam xijolat qiladigan informatsiyalar. Buni kerak bo'lsa o'sha kerakli joylardan, ya'ni bu qizlarni, bu profillarning zarari tekkan odamlardan bu informatsiyalarni so'rab surishtirsanglar bo'ladi. Abu Zaynab shulardan bittasi. Bularni ichidagi ichagining nechchi metrligigacha biladi u. Daniya Abdulloh aniq ochiq oydin provokatorlardan ehtiyot bo'lasizlar. Mirrahmatdan ham ehtiyot bo'linglar. Ahmoq odam urre deb oldinga olib chiqib, to'r jarga tashab yuboradi-da, keyin ya kechirasizlar, Alloh uchun shahid bo'ldinglar, amin, Allohu akbarni qaytib kelaveradigan odam. Mirrahmat shunaqa tushunchadagi odam, ehtiyot bo'lasizlar. Qolganlari o'zimizga ma'lum, Qo'qondagi bu Erkin bir tinga qimmat odam, o'shanga alam qiladi unga. Bir tinga odamlar olmayotganligi uchun alam qilganidan
o'zini qo'yarga joy topolmay yuribdi. Bularni e'tibori, unaqa qadri yo'q. Alloh taolo ajratgan vaqtingizlarga o'zi rozi bo'linglar, ajr bersin. Ogohlantirish suhbati edi bu. İnşallah bu ilim haqida, tarix haqidagi suhbatlarimizni qachon davom etadi deb so'rayapti ba'zi birodarlar. İnşallah davom etadi u. Biz safarda bo'lib qolganligimiz, yo'l-yo'lakay bo'lganligimiz uchun ko'p suhbatlarimiz chala bo'lib turibdi. İnşallah tarixni qasd qilyapmiz, baribir Rasulullohning tarixlariga kelganmiz. Shundan davom ettiramiz shekilli. Keyin Nisa u Havlar Rasul degan suhbatimiz bor. Nabiy alayhi salom atroflaridagi ayollar. İnşallah bu suhbatlarni ham davom ettiramiz va biz barcha musulmonlarimizni xushnutlikda, omonlikda, afiyatda ko'rishlikni orzu qilib qolamiz. Biz ham haqqimizda duoga muhtojmiz. Duoyilarda bizlarni eslab turinglar. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.